bugun bizarni sizlar bilan 23 uchinchi darsimiz va bugungi darsda butstrapning yana yangi uch komponenti navs tabs va navbarni birma bir ko'rib kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz dars rejasiga keladigan bo'lsak u 3 qismdan tashkil topgan bo'ladi birinchi bo'lib navs komponenti undan so'ng tabs va darsimizni oxirini navbar qanday komponentligini bilib olish bilan tugatib olamiz unda kelinglar birinchi bo'lib navs nima ekanligini bilib olamiz xo'sh navs bu navigatsiya uchun mo'ljallangan maxsus komponent hisoblanar ekan va navs asosan veb sahifaning menyu ya'ni sahifalarga o'tish havolalari qismini yaratish uchun xizmat qilar ekan demak biz navs yordamida veb sahifamizning menyu qismini yaratib olishimiz mumkin ekan bu rasmda ko'rib turishingiz mumkin havolalar ketma ketlik ko'rsatilgan va bu asosan veb sahifamizning menyu qismi hisoblanar ekan endi kelinglar bu kodni ko'chirib olamiz VS Code ga o'tib bu yerga joylab endi esa bu kodni tushuntirib o'taman demak nav yaratish uchun biz ul tegi va unga nav klassini ko'rsatish bilan yaratib olar ekanmiz va uning ichida endi bu ro'yxatimizning elementlarini yaratishni boshlaymiz uning uchun unga nav item klassini ko'rsatib chiqishimiz kerak ekan va e'tibor beringlar har bir nav item elementimizni ichida endi quyidagi havola va u nav link klassiga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin buni saqlab veb saytga o'tib mana ko'rishingiz mumkin bizda havolalar ketma ketligi yaratildi endi esa uni turli xil ko'rinishlarini ko'rib chiqamiz keyingi ko'radiganimiz bu markazda joylashgan nav hisoblanar ekan demak agar biz navigatsiyamizni o'rtaga o'tkazmoqchi bo'lsak unga justify content center klassini ko'rsatishimiz kifoya qilar ekan bu yerga joylab saqlab veb saytga ko'tadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin elementimiz endi markazda joylashgan. keyingisi endi bu o'ng tarafda joylashgan navs ekan uning uchun endi biz justify content end klassini ko'rsatib o'tishimiz kerak ekan mana yozib saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak endi ko'rishingiz mumkin havolalar ketma ketligi o'ng tarafda joylashgan. endi esa keyingi ko'radiganimiz quyidagi havolalar ketma ketligini yonma yon emas balki vertikal joylashtirish hisoblanar ekan uning uchun endi biz nev klassimizga qo'shimcha ravishda e işte, flex colum klassini ko'rsatib o'tishimiz kerak ekan demak bu yerga o'tib flex columni ko'rsatib saqlab veb vebsayt ko'targan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin endi havolalarimiz yonma yon emas ketma ket joylashganini va albatta agar sizlar nevs bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsanglar docs components va nevs va tebs sahifasini ochib bu yerda nevs bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin bo'lar ekan demak nevs nimaligi tushunarli bo'ldi endi esa keyingi ko'radiganimiz bu tabs hisoblanar ekan demak tabs nimaligini ko'rib chiqamiz tabs bu nevs yordamida kontent almashtirish uchun mo'ljallangan komponent hisoblanar ekan demak biz tabs yordamida navigatsiya yaratib olamiz va bu navigatsiyamiz orqali kontentni o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz quyidagi rasmda biz tebsni ko'rib turibmiz mana bu yerda bizda navigatsion menyu homeni tanlaganimizda quyidagi kontent profiylni tanlaganimizda boshqa kontent va oxirgisini tanlaganimizda yana kontentimiz almashib boshqa kontent ekranga chiqar ekan endi kelinglar buni kod yozib yana yaxshiroq tushunib olamiz bu kodni ko'chirib olamiz Code kodga o'tib bu yerga joylab endi birma bir tushuntirib o'taman demak bu yerda har doimgidek navs yaratib olayotganimizni ko'rishimiz mumkin va endi e'tibor beringlar bu yerda bizda tugmalar yaratilib va tugmalarimiz detab targetga quyidagi ID'lar berib chiqilganini ko'rishimiz mumkin bu idlar teb content elementini ichida joylashgan teb elementlarni ID'lari hisoblanar ekan demak bu tugmani bosganimizda bu kontentdan qaysi biri ekranga chiqishini ta'minlab berar ekan saqlab veb saytga o'tib endi quyidagi sahifamizga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin endi bizni teblarimiza kontentni o'zgartirayotganini ko'rishimiz mumkin buni yanada yaxshiroq ko'rish uchun kelinglar bu yerga uchta nuqtani o'rniga teb bir keyingisiga teb ikki va uchinchisiga esa teb uch matnlarni yozib saqlab veb saytga ko'tardigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin hozir bizda teb bir keyingisi tep ikki tab 3 ga o'tayotganini ko'rishimiz mumkin demak tabs nima ekanligini bilib oldik uni endi boshqacha ko'rinishi ham mavjud va bu pills ko'rinishidagi tabs deb tab nomlanadi endi quyidagi navigatsiya qismida quyidagi dizaynga ega bo'lgan havolalar ketma ketligi yaratilar ekan buni qanday yaratishni ko'rib olamiz demak bu kodni ko'chirib olib ves kodga o'tib joylab endi ko'rishingiz mumkin bizda nav va undan so'ng nav pis klassi qo'shilganini ko'rishimiz mumkin saqlab veb saytga o'tib mana ko'rishingiz mumkin endi navigatsiya qismi boshqacha dizaynga ega bo'lganini va keyingi ko'radiganimiz bu vertikal ko'rinishdagi teps yaratish ekan mana ko'rishingiz mumkin bu yerda navigatsiya qismi endi gorizontal emas vertikal ko'rinishda joylashgan bu kodni ko'chirib olamiz bu yerga o'tkazib joylab endi e'tibor beringlar bu yerda bizda navigatsiyamiz uchun flex column klassi ko'rsatib o'tilgan ekan buni saqlab veb-saytga ko'targan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin endi navigatsiyamiz vertikal ko'rinishda ekranga chiqdi demak bu ham tushunarli bo'ldi va albatta tabs haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'sanlar quyidagi sahifaga o'tib bu ham nevs bilan bir sahifada joylashgan tabs haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin bo'ladi pastroqqa tushadigan bo'lsak mana biz ko'rgan misolni bu yerda o'zingiz uchun ko'rib chiqib amalda yozib yanada yaxshiroq tushunib olishingiz mumkin bo'lar ekan demak bu ham tushunarli bo'ldi teps nima ekanligini bilib oldik endi darsimizni oxirgi qismi bu navbar elementini ko'rib chiqish ekan navbar o'zi nima ekan navbar bu o'zida saytning boshqa sahifalariga o'tish uç, uchun mo'ljallangan havolalarni saqlovchi maxsus element hisoblanar ekan quyidagi ko'rib turganinglar bu veb sahifamizning asosan heder ya'ni bosh qismida joylashadigan navigatsiya menyu hisoblanadi endi kelinglar bu kodni ko'chirib olamiz a, VS Code ga o'tib joylab endi buni tushuntirib o'tamiz demak navbar uchun nav elementi va uning navbar klassi navbar expand lg va navbarni qanday ko'rinishga ega ekanligini ko'rsatib turuvchi klasslarni yaratib uni ichidan albatta container fluid yoki container ko'rinishidagi wrapper element yaratib olib unig ichida endi Navbarimizda brendi ya'ni bu yerda logotip yoki veb sahifamizning nomi undan so'ng mobil telefonlarda ochilganda menyuni ochib yopadigan tugma buni yana ko'rib o'tamiz undan keyin asosiy ya'ni menyumizni yaratib olayotganimizni ko'rishimiz mumkin menyumiz collapse va navbar collapse klasslariga ega chunki bu mobil qurilmalarda ochilganda uni ochilib yopiladigan ko'rinishga olib kelish uchun bu klasslar qo'shilar ekan keyingisi navbar yaratib olayotganimizdan ko'rishimiz mumkin uni o'zini har bitta nav item klassiga ega bo'lgan elementi va ichida endi havolalar ketma ketligi yaratilayotganini ko'rishimiz mumkin navbarimiz uchun faqat havolalar emas undan tashqari drop down yoki form elementlarini ham yaratib olishimiz mumkin ekan buni saqlab veb saytga ko'targan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bizda veb sahifaning header qismida quyidagicha navbar yaratilganini ko'rishimiz mumkin asosan bu yerda veb sahifamizning logotipi yoki nomi bu yerda esa havolalar ketma ketligi oxirda ko'proq login register tugmalari bo'lishini ko'rishimiz mumkin agar biz veb sahifamizni kichikroq ekranlarda ochadigan bo'lsak keling bu yerda quyidagi qismga o'tkazib responsive qismda buni kichraytiradigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin 991 dan kichraygan payti quyidagicha ko'rinish kelayotgan ko'rishimiz mumkin endi bu tugmani bosish orqali biz menyumizni ochib yopish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz va bu quyidagi tugma orqali amalga oshar ekan bu yerda navbar expand lg klassi qaysi break pointi quyidagicha ya'ni kollaps ko'rinishiga ke kelishini belgilab berar ekan agar biz bu yerda masalan sm ko'rsatadigan bo'lsak saqlab endi esa to'qqiz yuz to'qson bir emas endi besh yuz yetmish 6 dan pastga tushgan holatda quyidagicha ko'rinishga kelayotganini ko'rishimiz mumkin demak bu yerda navbar expand va breakpoint point ko'rsatish orqali qaysi breakpointdan boshlab ya'ni qaysi ekran kengligidan boshlab quyidagicha collapse ko'rinishga kelishini ko'rsatib o'tishimiz mumkin ekan demak bu ham tushunarli bo'ldi endi biz navbar elementimizni qismlarini ko'rib chiqamiz birinchi qism bu navbar brend ya'ni hozir ko'rganimizdagi chap tarafdagi bu qism navbar brend deb ataladi va bu yerda asosan veb sahifamizning nomi logotipi joylashar ekan buni yaratish uchun kelinglar bu qismni ko'chirib olamiz bu yerga o'tkazib bundan olding kodni o'chirib turib mana ko'rishinglar mumkin navbar yaratib olayotganimizni uni ichida navbar brend klassini qo'shish orqali navbarimizni brend qismini yaratib olishimiz mumkin ekan ikkinchi qismda ham xuddi shunday navbar brend yaratilayotganini ko'rishimiz mumkin faqatgina endi bu yerda havola emas oddiy matn ko'rinishida chiqarayotganimizni ko'rishimiz mumkin saqlab veb saytga ko'targan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin birinchisida bu havola ko'rinishida ikkinchisida esa oddiy matn ko'rinishida ekranga chiqqanini ko'rishimiz mumkin keyingisi navbar brend uchun rasm ko'rsatish asosan biz veb sahifa yaratayotganimizda brend qismini rasm ko'rinishida ekranga chiqarishni xohlaymiz va buning uchun biz navbar brend va ichida quyidagi rasmni ko'rsatib o'tishimiz kifoya qilar ekan saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin navbar brendimiz quyidagi rasm ko'rinishida ekranga chiqdi endi navbarimizni turli xil ranglarini ko'rib chiqamiz navbar, navbar elementimizga rang berish uchun maxsus klasslar mavjud ular navbar dark ya'ni to'q ko'rinishga olib kelish va uning orqa fonidagi rangni background chiziqcha dark ko'rinishda berishimiz mumkin keyingisi esa navbar dark va endi bu yerda background primary ya'ni quyidagi ko'p ko'rinishga olib kelishimiz mumkin oxirgisi esa endi navbar light va endi stylega o'zimiz xohlagan background color berishimizni ko'rishimiz mumkin uni saqlab veb saytga o'tib bu qismga o'tib joylab endi esa natijani ko'radigan bo'lsak mana bizda har xil ko'rinishdagi navbarlar ekranga chiqdi demak navbarga rang berish juda oson ekan endi keyingi ko'radiganimizda bu albatta navbarimizni veb sahifadagi joylashgan joyini o'zgartirish bo'ladi uning uchun kerinlar quyidagi misolni ko'chirib olamiz va bu fixed top, ya'ni navbarimizni veb sahifaning tepa qismiga biriktirib qo'yish uchun misol hisoblanadi demak bu kodni olib tashlab buni o'rniga joylab saqlab veb sahifaga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin hozir navbarimiz tepa qismiga biriktirib qo'yildi lekin buni amalda yanada yaxshiroq ko'rish uchun kelinglar quyidagi veb saytga o'tamiz bu veb sahifaga ve, o'tib ma'lum bir paragraflar ketma ketligini yaratib olamiz bu yerda bizda 20 ta paragraf kerak har biri uzun matnga ega bo'lgan va albatta p teglari yordamida buni ko'chirib olib bu yerda ko'rishingiz mumkin bu faqatgina bizga paragraflar ketma ketligi yaratib berish uchun xizmat qilar ekan bu yerga o'tib joylab mana ko'rishingiz mumkin paragraflarni joylab oldim bu faqatgina navbarimizni joylashuvini misolda yanada yaxshiroq ko'rish uchun yaratildi saqlab veb sahifaga o'tib mana ko'rishingiz mumkin endi navbarimiz tepa qismga joylashganini scroll qilayotganda ham bilib olishimiz mumkin ekan keyingi ko'radigan misolimiz endi bu navbarimiz pastki qismga biriktirib qo'yilgan holat saqlab bu yerda ko'rishingiz mumkin endi fixt topn o'rniga fixed bottom class ko'rsatilgan endi veb sahifaga o'tadigan bo'lsak bu navbarimiz pastki qismga biriktirib qo'yilganini ko'rishimiz mumkin va oxirgi ko'radiganimiz endi bu sticky top buni albatta kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz endi biz bu yerda sticky top klassini ko'rsatayotganimizdan ko'rishimiz mumkin saqlab veb sahifaga ko'targan bo'lsak hozircha bu fixed top bilan bir xil ko'rinishga ega lekin kelinglar bu konteyner qismiga mt5 margin top berib o'tamiz saqlab endi scroll paytida hozircha bu oddiy default navbar ko'rinishiga ega ekan lekin veb sahifamiza bu navbarga yetib kelganida mana ko'rishingiz mumkin endi u o'zini fixed topga o'xshab tutayotganini ko'rishimiz mumkin ekan demak bu ham tushunarli bo'ldi va albatta har doimgidek navbar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, docs, components va navbar qismiga o'tib bu yerda u bo'yicha misollarni ko'rib yanada yaxshiroq tushunib olishingiz mumkin bo'lar ekan demak o'ylayman nabar ham tushunarli bo'ldi va bu asosan veb sahifamizni menyu qismini yaratish uchun ishlatiliar ekan va darsimizni shu qismda tugatsak bo'ladi endi esa keyingi darsda biz sizlar bilan of canvas va pagination komponentlarini ko'rib tushunib kod yozib yanada yaxshiroq bo'lib olamiz